Assalomu alaykum, bolajonlar. Sizlar bilan yana shu qiziqarli o'yin o'ynaymiz. Men kimman o'yini. Tayyormizmi? Vaqt boshlaymiz. Men aytayim. Ayt. Seni oynang bor, oyna. Sen yovvoyi hayvonsan. Planshet. Yo'q. Men aytaymi? Ayiq. Yaxshi. Demak, bunaqa aytchi. Vaqtimiz hali bor. Sen yog'ochdan tayyorlangan. Yog'ochdan? Nima bo'lishi mumkin yog'ochdan? Yana ayt. Menmi? Qayerlarda bo'ladi bu? Maktab, uy. Eshik. Yo'q. Eshik. Yo'q, yana. Oyna. Deraza. Deraza. Bolajonlar bilan hazil xayrlashamiz. Nima olasan, Sarvar? Hazillashamiz. Yo'q, Olsin. Olaymi? Muslim oluvsin. Nimaga? Mayli, o'zing bilasan. Xayr bo'lsin. Xayr.